Hammaga salom, mana hozirgi syomkalarimizda Navro'z bayramiga atalgan syomka davom etyapti. Mana bu yerda Checha. Assalomu alaykum Checha, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Navro'z bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sizlarga ham qulluq bo'lsin. Ya'ni yillarga shu Navro'z bayramiga hammamiz yetkazsin, butun qilib yetkazsin. Xatolarimizdan xato bo'lmaydi, hech qaymiz kelsin. Voy, Checha, yoqmadimi sizga bu ashula? Yo'q. Pista-pista. Pista-pista emas. Pistani qand. O'shanday, mana. Pistani qandoq chaqarlar, mana bundoq chaqarlar deyapti. Voy, Checha, o'ldirdingiz lekin. Eshitmaganmisiz bunaqa ashula, kecha?